30 ga kirgan bo'lsam, o'rgangan hunarim shu gap so'zlar deganda 80% shu Moskvada. Demak, muhojirlik sizga faqat foydaga xizmat qildi-da. Ya Xudoga shukr. Shaqa kelib yomon bo'lmadik. Sirdaryolik mehnat muhojiri Dilshod Hamidullayev Moskvadagi tashqi reklama korxonalarining birida ishlaydi. Uning ishi asosan tunda va tashqarida bajariladi. Kunduz kuni ishlab, kechqurunga nochun smenaga ketsak, unda qiyin. Hatto kechqurun ishlaydigan bo'ladigan bo'lsak, kunduz kuni dam olamiz, bo'lmasam ishimiz attesini yo'qda, unda uyqusirab ishlash bo'lmaydi. Misol uchun o'sha baribir hamda kunduzi dam olganda ham endi organizm shunga o'rgangan-ku, kechasi uxlab kunduzi. Den noch almashiladi endi. O'sha ta'sir qilmaydimi sog'likka? Yo'q, yo'q. Endi mo'jiz hozir ta'sir qilmaydi. Keyinchalik postepenni ta'sir qilishi mumkin. Tashqarida ishlash qiyin emasmi? Tashqarida ishlash qiyin. Qishki kunlari endi firmamiz qalin kiyimlar beradi, spetsovkalar. Shu bitta oyoq bilan qo'l sovqotmasa, aslida endi biz qishki kunlari tashqarida ba'zi paytlar bo'ladi, 14 soatlab ham qolib ketamiz. Bu paytda kep xaloq so'raydigan odamni o'zi bo'lmaydi. O'sha paytda o'zingiz himoya qilasiz, mashinaga o'tirib isinasiz, issiqroq biron olib kelib yeysiz, isinasiz, yana dalish prodolshet qilinaveradi. Ba'zi paytlar bo'ladi, xuddi minus 30-35 gradusda ham 8 soat, 6 soat ishlagan paytlarimiz bo'ladi. Endi o'shanga harakat qilasizda, bilasiz, tashqarida ishlaysiz. Qishki kunida tashqari yozlik pogodasi bo'lmaydi. Shunga qanroq kiyinib ishlaymiz. Dilshodning bu sohada ishlayotganiga qariyb 8 yil bo'ldi. Ishi o'ziga juda ham yoqishini aytadi. Tabletchkadan doshitgacha любой qiyinchiliklik, объёмный буквами сборник корот, masalan, название кафе, ресторан. И бизга основной торговый центрда мына диванларды рекламасы 8 март, Амика мода, яна Британия, Dreamline, очень много мына қымбат диванларды рекламировать қыламыз өзіміз нөлден жасап. Shu bukvami, samokleyka, korob, svetodiodni, yonadigan, shuni hammasini o'zimiz qo'lda qilamiz. Bularni misol uchun tayyor shablon beriladimi yoki o'zlaring dizaynini kim qiladi? Dizaynini menejerlar qilib beradi, bizga raspechatka qo'limizga beradi. Razmeri, толщина, высота и как она выглядит, hammasini bizga бумага бойынша берады, материалды доставить қылады, біз ошаңа қарап, полностью собрать қылып, и установкасын қыламыз. Ең қиын томаны, менің үші ташқарыда иліш жарайоны болса керек? Йоқ, сехта иғыш жарайоны, чем ілішке қарағанда. Қандай мәселе? Тайор нұрсаны шаблонды ёпыштырып, оның размерін пакет тайырлағанызша, шаблонды өз түшінасыз қандай ілішізді. Qanaqa qiyinchiliklarni o'zi yig'ish jarayonida o'zi o'zingizga yengillashtirib olasiz. Yig'ish jarayoni qiyin, kim o'rnatishga qaraganda. Qancha misol uchun shu sohada o'zbekistonliklar ishlaydi? Yo kammi, ko'pmi? Men o'zim shu bilgan atrofimda 10 ta, 15 ta bo'lardi bilaman. Men bir 15 tadan oshiq крупный компаниялар біламын. Агар хамасын хисобласа, 20 та өзбеклер ішлейді да. Демек, кам. Бұл сахада өзбеклер кам. Неме ке? Кам. Енді ответсеңіз күшлі яғда Бекстан қараған. Нұрса, қызықшы бөліш керек деш кен. Құнты бөліш керек. Бұл ерді бір кіші бір нече ішіні бәжарішіге тоғыр келеді. Альпин ішлеген қыламыз. Qarindoshlarim, akalarim shu yerda o'qib, o'rgangan. Shulardan men samouchka, men ichada o'qimaganman. Birinchi alpinistlikni boshlaganim 18-etajdan tushganman. Hech kim yordamisiz. Ishxonamda bir pomerlik Baxman degan bola bilan
birinchi tushishim 18-chi etajdan tushganman. Keyingisi shu 35-chi etajgacha tushganman. Rasmlarim ham bor. Shu birinchi osilib 1 metr tushib olgancha strashnida, ya'ni strashni emas, ikkita arqonda turasiz. Xudoda yurak kerak bizasin. Yurak bo'lmasa samoverini bo'lish kerakda odam. O'ziga ishonch bo'lsa, u nechinchi etaj bo'lsa ham shu narsani qilaman dedimmi, qilish kerak. Endi yomon narsalarni so'ragim kelmayapti-yu, lekin bab so'rash kerak. Masalan, 8-10 yil ichida biror marta hech shunaqa ko'ngilsiz voqea bo'lmagan. Bo'lgan. Bo'lgan, ko'p bo'lgan, juda ko'p bo'lgan. Masalan, tushib ketgan paytlarimiz bo'ladi tepalarda, masalan, mashina tepasida. Shu yana bir joyda tushganimda, o'shanda ham 18-chi etajga tushganimda arqonni nita sop qo'yib, tashvir 3 metrdami, 4 metrga toyib tushib ketganman. Shu hali ham o'zimni o'nglab qolib, strahovka ushlab qolgan bo'lmasam, yayilib ketarmidim. Ko'p ko'ngilsizda hozir bo'lib turadi. Rolda ko'p bo'ladi. Ertaga kech o'zimiz ham montajnik, ham voditel, ham elektrik, svarchik, alpinist, maketchik, sborchik, ustanovchik hammasi bitta odamning bo'yniga yuklatilgan. Masalan, bir joyga borsak, biz men shopirman, olib keldim, bo'ldi. Sen qa, men elektrik tushmayman, sorkani bilmayman degan narsa yo'q. Instrumentlarimiz mashinada hammasi bo'ladi. Qaraymiz vaziyatga, qanaqa ish sorka qilish kerak bo'lsa, sorka qilamiz. Elektrikni qiladigan bo'lsak, elektrikni qilamiz. Yamaydigan bo'lsa, yamaymiz. Lishnisi bo'lsa, chiqamiz. Shunaqa. Boshqa krupni kompaniyalari bilaman, shopirlari faqat shopirlik qiladi, olib boradi, mashina ichida uxlaydi. Bizda mana shu hamma sohani bitta kishi bo'yniga olganligi o'zini interesi bor-da. Men faqat shopirlikka olsam, pul oilamni tebrata olmayman. Shuning uchun hammasini birdaniga qilsangiz, xuddi biror nima zarobatsiz qilib qola olasiz. Dilshod Moskvada o'rgangan hunari O'zbekistonda u qadar daromadli emas degan fikrda. O'zbekistonda ham xuddi shu ish bilan shug'ullanib ko'rmadingizmi? Borib ko'rdim. Qiyin juda. Juda qiyin. Oyliklari. Lekin reklama ish yaxshi bizda. Bizda O'zbekistonda, bizda men yashayotgan hududda ko'tarmaydi. Siz sotib olgan materialni, qilgan mehnatingiz va xarajatingiz qoplamaydi. Ha, juda ko'pchilik, masalan, uchun qanchadir muddat ishlab, keyin qaytib ketaman deb yashaydi-da. Sizda ham shunaqa rejami yoki qolmoqchimisiz? Yo'q, men yaxshi pul topib, yaxshi yashash maqsadda bo'ladigan bo'lsa, Moskvada qolardim. Endi o'zimiz vatanga kelish qaysi kelmaydi. Endi biz vatanda ham ishlasa bo'ladi, endi u topgan 800 ming, 1 million, 1.5 million plus oilaga yetgani bilan ortirolmaysiz-da. Endi bu yerda xudoga shukur ishlagan pulimga oilamni obispechat qila olaman, zapas qila olaman. O'zim bu yerda kvartira, dokument, ko'chada yurishim bor. Hammasiga bitta o'zim topgan oyligim bemalol yetadi. Mana shu sohada ishlab qancha pul topsa bo'ladi? Yaxshi, xudoga shukur. Endi hozir qancha pul topishimni aytsam, ertaga hamma meni pulimni sanashga o'tib ketadi.